Kutilmagan diplomatik to'siq. Mas'ud Pezeshkian AQShni ziddiyatli siyosatda aybladi va shart qo'ydi. Shokka tushdik. Netanyahu Trampga qilingan suiqasd urinishini keskin qoraladi. Kutilmagan burilish. AQSh sun'iy yo'ldosh suratlarini yopishga urinmoqda. Eron zarbalari haqiqiy ko'lami yashirilmoqda. Katta signal berildi. Benyamin Netanyahu sog'lig'i haqida yashirilgan ma'lumotni ochiqladi. Ozarbayjon Ukraina bilan birga qurol ishlab chiqarmoqchi. Eronliklar gaplashishni istasa oldimizga kelishi yoki qo'ng'iroq qilishi mumkin. Tramp. BBC logotipi bilan Zelenskiyga oid soxta video tarqatildi. Sedanachi kompaniyasidan erkaklar uchun maxsus mahsulot. Prostamix erkaklar salomatligi uchun tabiiy yechim. Agar sizni prostata shamollashi, ichki diskomfort yoki turli noqulayliklar bezovta qilsa, unda Prostamix aynan siz uchun. Prostamix prostata faoliyatini qo'llab-quvvatlaydi va jinsiy zaiflik kabi muammolardan butunlay qutulishga yordam beradi. Eng muhimi, natijasini birinchi haftadayoq sezasiz. Batafsil ma'lumot olish uchun 55lik kodi bilan 503 2200 raqamlariga sim qoqing. Kutilmagan diplomatik to'siq. Mas'ud Pezeshkian AQShni ziddiyatli siyosatda aybladi va shart qo'ydi. Eron prezidenti Mas'ud Pezeshkian Eron va AQSh o'rtasidagi muzokaralarni qayta tiklash uchun muhim shartni aytdi. U Pokiston prezidenti bilan suhbat chog'ida Vashingtonning harakatlarida ziddiyat borligini ta'kidlagan. Pezeshkianning fikricha, AQSh bir tomondan Eronga bosim o'tkazishda davom etmoqda, boshqa tomondan esa diplomatik muzokaralarga tayyor ekanini bildirmoqda. Uning aytishicha, AQShning dushmanona choralarni davom ettirishi, jumladan dengiz blokadasi, siyosiy yo'l bilan kelishuvga erishish haqidagi bayonotlarga zid keladi. Shu sababli bunday sharoitda mojaroni hal qilish qiyinlashadi. Pezeshkian shuningdek, agar AQSh bosimni davom ettirsa, tomonlar o'rtasida ishonchni tiklash va muzokaralarda oldinga siljish juda murakkab bo'lishini ta'kidlagan. U Eron bosimi, tahdid yoki blokada sharoitida majburlangan muzokaralarga kirishmasligini qat'iy bildirib o'tdi. Shokka tushdik. Netanyahu Trampga qilingan suiqasd urinishini keskin qoraladi. Benyamin Netanyahu keskin bayonot bilan chiqdi va global siyosiy maydonda yangi xavotir to'lqinini boshlab berdi. Rafiqam va men Tramp haqida, uning rafiqasiga qilingan navbatdagi suiqasd urinishi haqida xabardan shokka tushdik. Zo'ravonlikka o'rin yo'q, na siyosiy yetakchilarga qarshi va na boshqa hech kimga nisbatan, deydi u. Donald Trampga qarshi tahdidlar tobora jiddiylashib borayotgan bir vaqtda. Bu bayonot oddiy diplomatik reaksiya emas, u global siyosiy elitaga qarshi kuch ishlatish ehtimoli ortib borayotganini ochiq ko'rsatmoqda. Ammo ayni damda vaziyat faqat siyosiy tahdidlar bilan cheklanmayapti. AQShning strategik zarba kuchlaridan biri hisoblangan B-52 bombardimonchi samolyotlari joylashgan RAF Fairford bazasida kuchli yong'in yuz berdi. Angliyaning Gloucestershire grafligida sodir bo'lgan bu hodisa oddiy texnik nosozlik sifatida talqin qilinmayapti. Voqea joyiga o't o'chirish bo'linmalari jalb etilgan. Binolardan birining tomi qulab tushgan. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, jabrlanganlar yo'q, biroq bazadagi AQSh harbiy aktivlariga zarar yetgan. Zarar miqdori hozircha aniq emas. Eng xavotirli jihati shundaki, aynan shu baza orqali Eronga qarshi operatsiyalarda foydalanilayotgan strategik aviatsiya joylashtirilgan edi. Bu esa hodisaning tasodif emasligi haqidagi shubhalarni kuchaytirmoqda. Shu bilan birga front chizig'ida ham vaziyat keskinlashmoqda. Hizbulloh kuchlari zamonaviy urushning eng xavfli elementlaridan birini namoyish etdi. FPV dron orqali zarba. Ma'lum qilinishicha, dron yarador askarlarni vertolyotga yuklayotgan paytda Isroil qo'shinlariga zarba bergan. Bu hujum nafaqat taktika, balki psixologik ustunlikni ham ko'zlaydi. Aynan eng zaif va himoyasiz lahzada berilgan zarba urush qoidalarining tobora yo'qolib borayotganini anglatadi. Ammo urushning boshqa yuzlari ham bor. U yerda texnologiya hayotni saqlab qolishga urinmoqda. O'qlar ostida qolgan 77 yoshli ukrainalik onaxonning taqdiri bunga misol. Ukraina hududida urushdan qochayotgan bu ayol dron orqali payqab qolingan va uni qutqarish uchun yer usti robotlashtirilgan qurilma yuborilgan. Eng ta'sirli jihati, uni qo'rqitib yubormaslik uchun robot ustiga yopinqich yopilgan va unga "Momo, ustiga chiqing" deb xabar yozilgan. Bu sahna zamonaviy urushning paradoksi. Bir tomonda dronlar o'ldiradi, boshqa tomonda esa aynan shu texnologiya inson hayotini saqlab qoladi. Yaqin Sharqda esa vaziyat yanada sirli tus olmoqda. Ahmad Ashara tashrifi davomida Birlashgan Arab Amirliklarining F-16 Desert Falcon qiruvchi samolyotlari uning samolyotiga hamrohlik qilgan. Ammo bu oddiy eskort emas edi. Samolyotlardagi barcha milliy belgilar ustidan bo'yoq berib o'chirilgan. Bu esa mutlaqo noodatiy holat. Odatda Birlashgan Arab Amirliklari qiruvchi samolyotlarida bayroqlar va seriya raqamlari aniq ko'rinib turadi. Belgilar ehtimol inkor etish imkoniyatini saqlab qolish maqsadida olib tashlangan bo'lishi mumkin. Chunki xuddi shunday belgisiz samolyotlar yaqinda Erondagi harbiy mojarolarda qo'llanilgani xabar qilingan edi.
Kutilmagan burilish. AQSh sun'iy yo'ldosh suratlarini yopishga urinmoqda. Eron zarbalari haqiqiy ko'lami yashirilmoqda. Eron Amerikaning Yaqin Sharqdagi harbiy obyektlariga rasman tan olinganidan ko'ra kattaroq zarar yetkazgan. Ularni tiklash uchun milliardlab dollar talab etiladi. Bu haqda NBC News telekanali o'z manbalariga tayanib xabar berdi. Ta'kidlanishicha, 28-fevral kuni IQSP va Isroil harbiy amaliyotni boshlagandan so'ng Tehron bunga zudlik bilan javob qaytarib, mintaqadagi Qo'shma Shtatlarga qarashli o'nlab nishonlarga, jumladan aviatsiya angarlari, omborxonalar, uchish-qo'nish yo'laklari, sun'iy yo'ldosh aloqa infratuzilmasi, radiolokatsiya tizimlari va samolyotlarga zarbalar bergan. Natijada Amerika harbiy bazalari jiddiy shikastlangan. Yetkazilgan zarar esa ommaga e'lon qilinganidan ancha kattaroq bo'lib chiqqan. NBC News ma'lumotlariga ko'ra, Amerika ma'muriyati xususiy sun'iy yo'ldosh kompaniyalaridan o'z bazalarining suratlariga kirishni yopishni so'ragan. Bu esa zarar miqdorini baholashni qiyinlashtirmoqda. Qayd etilishicha, Pentagonning Yaqin Sharqdagi harbiy obyektlarning real holati haqida ma'lumot berishni istamayotgani, jumladan Respublikachilar partiyasidan bo'lgan bir qator qonunchilarning ham noroziligiga sabab bo'lmoqda. Biz bir necha haftadan buyon bu borada savollar berib kelyapmiz, biroq Pentagon rekord darajadagi budjet so'rayotganiga qaramay, batafsil ma'lumot ololmayapmiz, deydi AQSh Kongressi a'zolaridan birining yordamchisi. Avvalroq AQSh Eronga qarshi urushda kuniga qariyb $1 milliard sarflayotgani xabar qilingandi. Katta signal berildi. Benyamin Netanyahu sog'lig'i haqida yashirilgan ma'lumotni ochiqladi. Isroil bosh vaziri Benyamin Netanyahuning idorasi uning salomatligi holati to'g'risidagi yillik hisobotni e'lon qildi. Unda aytilishicha, tekshiruvlardan birida uning prostata bezida kichik xavfli o'sma aniqlangan va u ilk bosqichdayoq bartaraf etilgan. Netanyahu ushbu hisobotga izoh berar ekan, Eron bilan harbiy qarama-qarshilik avj pallasiga chiqqan paytda oshkor bo'lmasligi uchun uning e'lon qilinishini 2 oyga kechiktirishni so'raganini ta'kidlagan. U 2024-yil oxirida prostata bezining xavfsiz kattalashuvini davolash uchun jarrohlik amaliyotini o'tkazganini va shundan so'ng doimiy shifokorlar nazoratida bo'lganini bildirgan. So'nggi tekshiruv vaqtida prostata bezida hajmi 1 sm-dan kichikroq bo'lgan mayda dog' topildi. Tekshiruv buning hech qanday tarqalish yoki metastaslarsiz o'smaning juda erta bosqichi ekanini ko'rsatdi, deb yozdi u X ijtimoiy tarmog'ida. Netanyahuning so'zlariga ko'ra, shifokorlar bu uning yoshi uchun normal holat ekanini va uning oldida ikkita yo'l borligini aytgan. Kuzatuvda qolish yoki darhol davolanib muammoni bartaraf etish. Meni yaxshi bilasiz, ehtimoliy xavf haqida menga o'z vaqtida xabar berishsa, men uni zudlik bilan bartaraf etishni istayman. Bu ham milliy, ham shaxsiy darajada shunday. Men aynan shunday yo'l tutdim. Men muammoni izsiz yo'q qilgan maqsadli davolanish kursini oldim. Bir nechta qisqa muolajalarga qatnab, kitob o'qidim va ishimni davom ettirdim. Dog' butunlay yo'qoldi, deydi Isroil bosh vaziri. Ozarbayjon Ukraina bilan birga qurol ishlab chiqarmoqchi. Ozarbayjon prezidenti Ilhom Aliyev Ozarbayjon Ukrainaning hududiy yaxlitligini qo'llab-quvvatlashini ma'lum qildi va Ukraina yetakchisi Vladimir Zelenskiyga birgalikda qurol ishlab chiqarishni taklif qildi. Aliyev bu bayonotni Zelenskiy bilan uchrashuvdan keyingi matbuot anjumanida bildirgan. Uning so'zlariga ko'ra, Ozarbayjon va Ukraina xalqaro tashkilotlarda o'z davlatlarining suvereniteti va hududiy yaxlitligini doimiy ravishda qo'llab-quvvatlab keladi va bundan keyin ham shunday yo'l tutadi. Uchrashuv davomida tomonlar harbiy texnik hamkorlik masalasini ham muhokama qilgan. Aliyevning aytishicha, har ikki davlatda ham mudofaa sanoati rivojlanmoqda va bu sohada qo'shma ishlab chiqarish uchun katta imkoniyatlar mavjud. Zelenskiy esa ikki davlat o'rtasida mudofaa sanoati bo'yicha hamkorlikni kengaytirish muhimligini ta'kidlagan. U Ukraina va Ozarbayjon bir nechta sohalarda, jumladan energetika va gumanitar yo'nalishda ham hamkorlikni chuqurlashtirish bo'yicha bir nechta hujjatlar imzolaganini aytgan. Shuningdek, Zelenskiy agar Rossiya rozi bo'lsa, Ukraina Rossiya bilan uch tomonlama muzokaralarni davom ettirishga tayyor ekanligini bildirdi. U ilgari ham Turkiya va Shvetsariyada shunga o'xshash uchrashuvlar o'tkazilganini eslatgan. Eronliklar gaplashishni istasa, oldimizga kelishi yoki qo'ng'iroq qilishi mumkin. Tramp. AQSh prezidenti Donald Tramp agar Eron 2 oylik urushni to'xtatish bo'yicha muzokaralar olib borishni istasa, telefon qilishi mumkinligini aytdi. Shuningdek, u Eron hech qachon yadroviy qurolga ega bo'la olmasligini yana bir bor ta'kidladi. Agar ular gaplashishni istasa, oldimizga kelishlari yoki qo'ng'iroq qilishlari mumkin. Bilasizmi, telefon bor. Bizda yaxshi xavfsiz aloqa liniyalari mavjud, deydi Tramp 26-aprel kuni Fox News'ga bergan intervyusida. Ular kelishuvda nimalar bo'lishi kerakligini yaxshi bilishadi. Hammasi juda oddiy. Ularda yadroviy qurol bo'lishi mumkin emas. Aks holda uchrashishdan ma'no yo'q, deya qo'shimcha qildi u.
Reuters agentligining yozishicha, reytingi tushib borayotgan Tramp mamlakat ichida qo'llab-quvvatlanmayotgan ushbu urushni tugatish bo'yicha bosimga duch kelmoqda. Eron rahbarlari esa strategik muhim Hormuz bo'g'ozida kemalar harakatini to'xtatish qobiliyati orqali muzokaralarda ustunlik topishga harakat qilmoqda. Axios nashri yakshanba kuni ismini oshkor etmagan ikki manbaga tayanib xabar berishicha, Eron pokistonlik vositachilar orqali AQShga Hormuz bo'g'ozini qayta ochish va urushni tugatish bo'yicha yangi taklif yuborganini yozdi. Unda Eron yadroviy muzokaralarni keyingi bosqichga qoldirishni taklif qilgan. AQSh davlat departamenti va Oq uy ushbu xabar bo'yicha izoh bermadi. BBC logotipi bilan Zelenskiyga oid soxta video tarqatildi. 24-aprel juma kuni France 24 va Euronews ushbu material bo'yicha o'z tekshiruvlarini e'lon qildi. Ularning ma'lumotlariga ko'ra, yolg'on xabarni tarqatgan akkauntlar Zelenskiy kartinani mafiyadan olganini da'vo qilgan. Bir necha soat ichida rolik faqat X ijtimoiy tarmog'idagi bitta profilda 400 ming martadan ortiq ko'rilgan. Aslida esa Zelenskiyning devorida ukrainalik rassom Andrey Chebotarovning asarlari osilgan. France 24 xabariga ko'ra, mashhur ommaviy axborot vositalari mahsuloti sifatida ko'rsatilgan soxta materiallarni tarqatish Rossiya bilan bog'lanadigan Shtorm 15-16 dezinformatsiya tarmog'ining klassik usullaridan biri hisoblanadi. Bu haqda mazkur tarmoqni kuzatib boruvchi Gnida Project France 24 ga ma'lum qilingan. Unga ko'ra, so'nggi 3 yil davomida faoliyat yuritib kelayotgan ushbu tarmoq Fransiya va G'arb davlatlariga qarshi qaratilgan ko'plab dezinformatsiya operatsiyalari ortida turgani taxmin qilinadi. Bu haqda bir nechta hisobotlarda, jumladan xorijiy aralashuvga qarshi kurashish bilan shug'ullanuvchi Fransiya davlat organi Vigin hisobotida qayd etilgan. Bundan tashqari, Shtorm 15-16 tarmog'i AQSh Moliya vazirligi tomonidan va Rossiya va Moskvadagi geosiyosiy ekspertiza markazi bilan ochiqchasiga bog'langan. Euronews esa mazkur publikatsiyani Kremlga yaqin dezinformatsiya tarmog'i Matryoshka bilan bog'lagan. Sizga yetkazmoqchi bo'lganlarimiz hozircha mana shulardan iborat edi. Dunyo yangiliklaridan uzoqlashmang. Salomat bo'ling.